Agarlikda siz bilan ko'rishma demagan bo'lsam, ishxonadan hargiz chiqmaydim. Voy bo'ldi qiling-a, o'g'lim sizdek bo'lamda. Taras, men topshirgan ish qanday bo'ldi? Mening ishimcha. Avval men topshirgan ish hal bo'lishi kerak. Men o'ylab baqdim. Agarlikda men sizning ishingizni bejirpasam, mening ishim kelgan siz qilmasangiz men qanday qilaman? Shuning uchun boshda siz mening ishimni qilib berishingiz kerak. Men gapida turmaydigan odamni yoqtirmayman. Chiqib keting. Bo'ldi? Siz davomli qayiqingizni yeb yashayversangiz bo'lg'idek. Bo'ldi. Ishkilimsam siz o'zingizni o'ylamaydi. Xayr, xo'sh. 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 Oy, yana qaytib kelibsiz-ku, nima bo'psiz? Mening bunday qo'rqinch ichida yashag'im yo'q. Menga yordam qiling bo'lamdi. Men qanday qilib beray? Saqchiq ma'lum qiling. Menga deganingizdan nima foydasi? Meni saqchiq ma'lum qilma deydimsiz. Ular men hech kim yo'q yerga gapirib, hatto men o'zimni to'nmog'idek holatda tayoq yedim. Undaqda ishxonangizdan chiqmay yotsangiz bo'lg'idek. Sizdan o'tinib qolay. Menga cho'qim yordam qilmasangiz bo'lmaydi. Men abay dedim-ku. Gapida turmaydigan odam bilan qattiq xo'sham yo'q. Keyin hamkorlashqim yo'q. Bo'ldi. Men xato qilgan bo'lay. Lekin men cho'qim yordam qilmasangiz bo'lmaydi. Sizning ishingizni başta bijiray. Bo'ldi. Bu gapingiz bo'ldi. Siz ishxonangizni qaytsangiz, sho'pirim sizga tamoq avatadi. Qolgan ishlaringizni ansiramasangiz bo'ldi. Chiqib ketsangiz bo'ldi. Chiqib yechib beraymi? Taras, yuzingizni o'rab menishni unutib qolmang. Siz birsidan bek akchon olib qolgan. Bularni dadisi bek yaxshi ko'rdi. Sizni bek yaxshi ko'rgansiz emas, mamma. Shu dadisini yaxshi ko'rishini oldida bilan yaxshi ko'rishim hech qancha gap emas. Faqatli birsini zo'lab, bir-birimizni kechkilar bu shunda bo'lib qolgan. Lekin Subiyokam sizdan ranjib qolarmi? Ha, shu sababdan men dadis tarafda 7 yil turib bu ishni o'ngishamadim. Voyjon. Oy bo'pti, ichingizni siqmang, amma. O'ngishlik. O'ngishlik ketadi. Ya bilsen ama ezelde yalnızlık kılma. Ya aka bir keçirit deme. Canım azlık kaldı canım aka mina. Alina bilen boğan işlerim unutup gitti aka. Pul makul değil mi gitti? Hey, ama senden sonradan gap var dedim ben. Rast, Sübir'de kemin ama. Başı Sübir'in işi bilen seni izleyip geldim. Şu an ama. O yok mu? Dünya demiş kıldı o saran şair. Acayip ensirattan adam ne? Demekçe Sübir'in vuruptu da. Öçün ağın bağım yok mu? Vekşi ba. Vurup ben kanıgıca üçümü amısam boldu kılmayayım ben bunu. Bunda kozcu yavaşlıkla bana maslaş. Makul aka. Sübir kandak olup bayılap kalın. Çak kılıp atam şey akası. Onun üstündeki Veli Bay'ın oğluydu. Bu işlerini bir düşündürüp koydum. Ya aka. Biraz çak kılıp atsa. Kanda Veli Bay'ın oğlu olap kalıdı ya. Yalan taş. Ya ben kara bu işlerini Nigar'dan başkadan bilmeydik kendine. Bırak ben onu kallamda etmeydim. Veli Bay'ın oğlu dedi. Sen kanda karaysan iş. Bu Veli Bay'ın oğullap kalsa tügeşkinim şu emes mi ne? Ben mi uğansam mı ne? Ne iş var mı? Bu oyunu sana çok oyna deptik ya.
Bu işlerini özemedik lan. Sen kaytıyorum. Ay aka. Oy men sen ne olsam ben şu yerde. Sen yipişipla, sen yardım kıplam. Mehmet tanlam. Ya mış toğuşurellik bile sen bir taraf kılma demekçi var işine. Çak vatam saka. Bizim boş emas hazır. Sen de bulduk gelsen aka. Sen de kalkan bulduk keme. Hiç kimde korkmayman ko. Kıkas. Nasıl ben gitey sen her kılma işte. Ya aka. Bu iş çak kılar bu iş. Sana kömüm acımamazsın canım aka ben. Çak. Mayırım sen. Samimi bola fikrim cuma. Ya men go aka şunda samimi. Hem de oylap kaldım bu lakka şairim nemeden izlese deyim. Pulun şamandı fikrim. Ben bir şey gelse. Bugungi yig'inda asosiy o'tirib qo'ygan masalalar bo'lsa 2020-yili taqilib ketgan do'konlar va uningki sababi bo'ldi emasmi? Shu abayliqi liderning katib men tepuribdi. Menga yordamlashib shu narsalarni xatirlab qo'ygan bo'lsanglar, men topshirib bersanglar, ishlar oson to'xtaydi deb shuni biz qilish keraklik. Ularning ishlari oson bo'lsa, men balroq ishdan tushildi. Qaysi shu? Shu shumi? Bo'ldi. Hayriyat. Ay to'xtab turing. Jep. To'yga oz qolganda jimib ketdi-ku bu. To'y qilgan bo'lganmi-tan? Yo'q. Men ishga kirib chiqay, hozir chiqaman. Bo'ldi. Nimda chaqasam olmay kirib ketaversan? Chiqib ket. Sen bilan paranglashqim yo'q. Riyat, Nima? Chiqib ket, paranglashqim yo'q dedim. to'yimizni qachon qilamiz? To'y? Sening kallangning dardi bormi ya? Beshimda birmi o'tish to'yning gapini qilyapsan o. Shu Nigar apagan to'y ko'ynakni vaqtida buyruq o'tmasak, keyinchi ishlatkili bo'lmaydi ekan. Shu an kirgandim qashonga. Biz buyurayver. Lekin tayyorligimiz bitmagan bo'lsa, keyinchi ulgurmaydigan bo'lsa, Ams tayyorlik bitgan birasi bilan to'yingni qilayver. senchi to'y degan xalq odam bilan qildigan ishmi? Bums bildikansa, sen qanday o'ylading bilmadim, lekin men bo'lsam qilayveraman. Men sendan bundoq javobni anglashni faqat xohlamaydim. Yana qanday javobga erishmoqchisan? Men sen uchun hamma ishni qildim. Men tig' seni meni uyda o'ltirg'izib, Malikining kunini ko'rsatdi deb o'ylab ekanman. Sen uyda o'tirsan Maliklardek emas. Balki birer pay oyog'ini biroz akab beramdiki deb kutib o'tirgan kul qizning uyi bo'lsa, uqdingmi? Riyat, Nima riyat deyaversa qildigan boshqa ishing yo'qmi? men sen uchun qilgan ishlarim bilan toshqin guruhiga yuz kelolmayman. Men bu guruh kelishdan burun, agar mushu guruh meni qabul qilib qolsa, men cho'qim butun kuchimni chiqarib yaxshitirish ishlayman deb o'zimga va'da bergandim. Kim bo'lsa men bu guruh kelgandiki, sendek bir ish bilan bilan bir yo'lda maqman deb o'ylab maqmabdi ekanman. Sendek ish bilaslar bu guruhga lozim emas. Yo'qolishing kerak. Sening bir eg'iz gapingmi? Men bu gaplarning hammani achiqib dab seni ishdan bo'shatqizayman. Men Mayzona qanchalik dastlab bu guruhning boshqalarni yaxshi ko'rishga erishtirganligini obdan bilaman. Senchu meni yuz xotiri qilmadi deb o'ylab qolgan. Men xatar muhabbat yo'lda sendek bir nima bilan bir yo'lda mengishni o'ylab boqmabdi ekanman. Chiq ket. Kaynimdan har qanday gap chiqar ekan, ketilgan men emas sen bo'lib qolsan. Eng yaxshisi meni tishimga tegdi.
Sağollarың xeyli yaxshi ekan Cuma. Sen o bilip oldu. Ben izleyip baş uzanın köz çıktı. Fırsat kep kaldı. Fırsat oldu vermeydim. Şunu kanda alıp gitti bu işler. Qanday olib ketdi? Qara. Men necha yo'qolib ketsa, hammang bir-birsingda o'ta xumso ketibsan, ha? Belki basen işip gitti Cuma. Kanda kılsan işine yolu şu olap kaldı da. İşning yo'li shu olib qoldi dedi. Men sana gapni ochiqin deyavray qara. Sizlar udillish qilgan bo'lib ketibsiz emasmi? Ay yana ish qanday oldi? Ha? Ha? Qachongacha mushta yurimizdayman, bir ishni hal qilolmay. Yana ish tukkanda ekan. Sen bir minutmi ko'rgan yo'q. Ko'zim ko'rinma. Ha? Kim bilan aralashsam, ishim poq degan shu ekan. Biz o Allah'ın etme. Sen bilen bana afkılap kaldın gibi ta. Sanırım şamam dayı. Bu Ahlina degen bir onu kıldırağışını kıplap bekar eşkimizni akif kıp koydu desen. Ha şunda oldu. Sen kızların pek çıkken olansan. Ön kimi sattan? Nigar depresik sattım. Hem yıkılaştı. Bakara, bu Nigarca Sibir'den buran tuncu muhabbeti. Sen demiş kız digenligimni endi bilgensen. Bunu yaxshi bo'lgan. Mush arqılıqma men seni izlaydigan yaxshiroq tursa chiqdi. Ben sana qo'yash ya. Men kalloying tuma deb qolma Cuma. Ya qat'iy onda emas Cuma. Sen de men kalloy o'ynatmasan, men qat'iy onda emas. Sen men bilan o'zing surishtirdim setaqa. Jim öpken oyoq birdim ekansan Cuma. O'rmonliq qulab qolgan bo'lsan, qisqa. Ormanlıqma yıkarsan bir küçük balaran sözler. Bunlar başlaydı. Bize ne olacağız? Maraz qaytib keldimi, lider? Sizdan uchun. Men daha bu ishlarni bundan keyin shunday o'zgarliklarga o'xshaydi deb ansirgandim. Sizni o'rningiz menga o'zgarmaydi singlim. Tashqi guruhi bo'ldi ekan, siz bo'lsiz. Rahmat, lider. Meni sizga yana bir gapim bor desam bo'ladimi? Sizning nima deyotganingizni bilmayman. Siz qanday bilasiz? Subimi bir necha kungacha qaytib keldi. Men bu korxonada kimning tashqi guruhi va men uchun sadoqatman. Kimning sadoqatsiz. Kimning amaliy qo'l silib xizmat qildiganlik. Ya'ni kimning yenayroq ishladiganligini men to'liq bilaman. Bu qo'timliq sizning va Subining korxonada vaqtliq ayrilishi bir qo'lliq o'rlashtirilgan, planlangan. Albatta ishlar yaxshi bo'lib ketdi. Ham suzildi. Men sizning hamma ishlarni bunda aynan bilganligingizni faqat o'ylab baxmat ekanman, lider. Rahmat sizga. Biroq sizga deydigan yana bir ish bor-di. Riyatni ishdan bo'shasak demoqchimi? Men demak turib siz qanday bilib oldingiz? Men qaragasam demak bor. Riyatni ishdan bo'shasak bo'ldi. Ammo uning tashqi guruhimiz uchun qilgan ajr emgaklari bor. To'pisi bor. Biz jamiyatda xato yo'lda mangan, to'g'ri tafakkur yo'nalishi bo'yicha ish qilmayotganlarni
aramızdan şanlı versek, elbette o qaysı o'ringa borsin, yana o'zining tanlagan yo'li xato yo'lda bo'lib qoldi. Bu jamiyat uchun ofat bo'lib qolishi mumkin. Demak, biz o'zining yo'lini topolmayotganlar uchun badal to'lasak bo'ldi. Arziydi. Bu bizning tashqin guruhininki korxona madaniyatiga singib ketgan bir ish. Siz va men Subi qatorliq bir qism riyatni to'liq tushungan xizmatdoshlar birlikda uning o'ng'ishilishi uchun, o'zining xatoligini tuzatilishi uchun bir kuchab baqaydi. Agar yana o'zgarmasa, o'zining tanlashi bo'lsin. Buldu lider sizning deganingizdek bo'lsin. Biroq mening ansiraydiganim Subi kelib qolsa nima ishlaydi? Tashqi guruhi mavjudlar bo'ldi ekan, Subining o'rni o'zgarmaydi bo'lsin. Ma'qul boshliq, tushundim. Rahmat sizga. Ammo men chiqib ishimni qilaveray. Bo'ldi. Voy, sizga bu benim işqatsız. Meni qo'yib, sizdan kelaydi. Siz nima ishqatsiz bu yerda? Uzun bo'pti-ki, ko'rashmagan sizni yiraq bir yerga ketdi deb anglashim. Men qaytib kelib tarbiyalashmoqni nashini qilyapman. Qaytib kelgandim, izlab qo'ymaysizdan ha? Men nima deb sizni izlayman? Men tepaga ovochiqlaringiz azma? Sizdan men tepaga ovochiqlaringiz azma? Men siz sababli Subidni ayirib qolgandim-a? Sen mübada laylik için çıkana kol tutuşup mağып ketkenini anlardı. Buran biz o kinoxonada kol tutuşup oturup ketkenini unutup kalmam. Kiplas nima ekansa? To'xta. Qo'yib yeta qo'lamni. Bu qil yana shok biti yumuran turib uzun bo'lib ketdi. Qo'yib yetmasan yana adam chaqirmajmi? To'xta. Bro yo'qi chiqqancha yig'ilib bir g'orasidan tushib ketgan emas. Shu rasamni birdan bir Subiga avatib o'tirishlarni oydinlashtirdi. Adam chaqiramsiz, Yamandan qahva ichib ketasiz. Ha? Mashinam oyat to'xtab qo'ygan. Men mana. Kiplas nima ekansa?